Assalomu alaykum. Aziza Yoqubova ikkinchi turmushini ham buzilganini ma'lum qildi. Bugun hamma meni qiynayotgan bitta og'ir savolga javob bermoqchiman va shu bilan nuqta qo'ymoqchiman. Savolinglar aniq, javobim ham bitta. Ha, bu Allohning taqdiri. Mening taqdirim chiroyli bo'lishini istagandim, afsus. Taqdirimiz Allohning qo'lida, bandasi qo'lida hech narsa kelmaydi. Demak, Alloh xayrli qilmagan. Nega degan savolga javobni Alloh beradi. Meni taqdirimni gapirayotgan, menga oson o'lganlar, g'iybatimni qilganlar, kulganlarga ehtiyot bo'ling. Sizga bu kunni ravo ko'rmayman. Oxirgi gapim, men aslo afsusda emasman, chunki Allohim bergan Muhammadim bor, deydi Aziza Yoqubova.